Ustoz shogirdlik an'anasi hozirda juda ham kamayib ketgan, lekin inson jamoasida mavjud bo'lgan urf-odat. O'zimizning ustoz shogirdlikni qanday shakllantirish kerak va qanday qilib Bobur Musoboyev o'z jamoasida yaxshi bir ustoz, yaxshi bir shogirdlarga ega bo'lgan? Birinchi o'rinda men o'ylaymanki, ustozlar ustozligini o'rganish kerak deb o'ylayman. Birinchi o'rinda, chunki ustoz yaxshi ustoz bo'la olmasa hech qachon yaxshi shogird chiqarish qiyin bo'ladi. Ustozlar ustozligini bizi soha, ya'ni bizi yurtimizda diniy ustozlargina yaxshi ustozlar. Chunki aha, ular o'z majburiyatini yaxshi bilishadi. Ilm omonat. Yashirmasdan o'rgatishadi. Va o'rgatishini ham iltimos qilishadi. Meni shogirdimmisan, o'rgat deydi. Bizi ko'pchilik boshqa ustozlar bo'lsa, dinni yaxshi tushunmaganidandir balki, ilmini yashiradi. Ya'ni birinchi o'rinda ustozlarni isloq qilish kerak deb o'ylayman. Ilmini yashirmasdan o'rgatish kerak va shogirdiga mehr berish kerak va joyi kelganda duo qilib berish kerak. Joyi kelganda. To'g'ri, hali joyi kelishini ustoz o'zi biladi. To'g'ri. Shu joyda birinchi o'rinda ustozlar o'zini isloq qilish kerak deb o'ylayman. Va ustoz shogirdlik o'zi aslida zo'r narsaligini bilaman. Ya'ni xuddi bluetoothdan shunday tashlab qo'ygandek ilm yuqib qoladi. Ya'ni ustoz shogirdlik. Ustoz shogirdlikda. Lekin buni o'zini ikkala tomonga ham qo'ygan talablari bor. Bizda ko'pchilik shogirddan talab qiladi hamma narsani, lekin ustozlik majburiyatlarini ko'pchilik bilmaydi. Ha, to'g'ri. Birinchi o'rinda shu narsani joriy qilish kerak, keyin ustozlikni o'zini ilmlari, ya'ni shogirdlikni majburiyatlari bor. Shogirdlar ham ustozidan hikmat qidirish kerak bo'ladi. Ayb qidirmaslik kerak bo'ladi. Har so'zini hikmat deb bilish kerak bo'ladi. Xullas kalom ikkalasini to'g'ri tushunib olish kerak va agar bu narsani har bir sohada shakllantiradigan bo'lsak, mebelchilikdami, aptekachilikdami, qanaqa sohada bo'lishdan qat'iy nazar shakllantiriladigan bo'lsa, avloddan avlodga ilmlar tez yuqadi va tez sohalar rivojlanadi. To'g'ri. Shogird ustozlikda ustozga bo'lgan itoat to'g'risida bir misol keltirgandingiz. O'sha vaqt men boshqacha bir ta'sirlanganman bu so'zdan, ya'ni ustoz shogirdiga aytaylik 10 ta chet so'zini yodlashlikni aytdi. Shogird ustozini aytganini qilib 9 ta yodladi. Bu holatda shogird ustoziga itoat qildimi yoki yo'q desa, yo'q, sababi ustoz 10 ta so'z yod olishlikni aytganda degandingiz. Shunaqa itoat borasida bu ustoz shogirdlik payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan boshlanib, hozir bizgacha yetib kelgan bu instrument bu. Juda katta, juda zo'r instrument. Payg'ambarimizning sahobalari payg'ambarimizning so'zlariga qanaqa itoat qilishgan desa, juda ham puxta itoat qilishgan. Juda ham puxta. Xuddi shu shaklda bo'lishi kerak. Ustozni so'zini endi mayli 9 ta bo'lsa ham shukr qilsin yoki 9 ta bo'lsa ham kammas u degan narsa bo'lmaydi. 10 ta dedimi 10 ta. Tamom. Iloji bo'lsa 10 ta ham qilmasin. 10 ta degan bo'lsa agar. Ya'ni shunaqa darajada itoat bo'lishi kerak bo'ladi. Buni ham ustoz talab qilish kerak bo'ladi. Shunda faqat ilm ulashayotgan insonlarmi yoki mana aytaylik, biz bilamizki kasb bor va hunar bor. Va hunar bo'yicha ham ustozlar ko'p. Bu har soha ilm, kasb ham ilm, hunar ham ilm, ilm ham ilm. Bu barcha sohada birdek ustoz shogirdlik kerak bo'lgan ilm deb bilamiz. Shunaqa. Va joriy qilinishi kerak. Tez shu shaklga o'tilsa, keyin tez rivojlanish bo'ladi. Jamoa yig'ishda ham qiynalmaysiz agar ustoz shogird usulida bo'ladigan bo'lsa. Jamiyat ham tez rivojlanadi. Tushunarli. Rahmat katta.